Mastercard va Crescent Rating tomonidan har yili chop etiladigan jahon musulmonlari sayohatlari indeksida O'zbekiston kuchli 10 talikka kirdi. Singapurda bo'lib o'tgan Halal Introyal 2022 sammitida Crescent Rating kompaniyasi rahbari Fazal Bahardin bu yilgi ko'rsatkichlarni e'lon qildi. Unga ko'ra, reytingda O'zbekiston eng tez o'sayotgan va boshqa davlatlarga o'rnak bo'layotgan mamlakat sifatida e'tirof etildi. Shuningdek, Mastercard va Crescent Rating tashkilotlari xulosalariga ko'ra, O'zbekiston Halal Introyal Awards 2022'da İslom hamkorlik tashkilotida eng rivojlanayotgan destinatsiya deb topildi. Samarqand esa İslom merosi destinatsiyasi nominatsiyasini egalladi. Ziyorat turizmi O'zbekistonda turizmni rivojlantirishda katta ahamiyatga ega. Bu turizm industriyasining muhim yo'nalishlaridan biri. Sapro Group Singapurning Crescent Rating kompaniyasi bilan reyting va akkreditatsiya, mehmondo'stlik va xizmat ko'rsatishni standartlashtirish sohasida memorandum imzoladi. Hamkorlikning maqsadi O'zbekistonda ziyorat turizmi bilan bog'liq xizmatlarni baholash va xizmat ko'rsatish sifatini oshirishdan iborat. Yana bir muhim jihat rezidentlar va xorijlik mehmonlarni ushbu xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlarning reytingi bilan tanishtirishdir. Bu xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalarning sifatini oshiradi. I'm here today because Sapro Group guruhi bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatganimizdan tabiiyki xursandmiz. Ushbu shartnomani imzolashimizga sabab O'zbekistonda ziyorat turizmining ahamiyati bilan bog'liq. O'zining boy merosiga O'zbekiston uchun ziyorat turizmi mahalliy tadbirkorlarga ko'p foyda keltirishi mumkin. Hamkorligimiz doirasida biz umumiy ziyorat bozori va eng muhimi musulmonlar uchun mo'ljallangan sertifikatlashtirish va reyting xizmatlarining afzalliklari haqida xabardorlikni oshirish niyatidamiz. Ma'lumot uchun 2015-yildan boshlab Crescent Rating tashkiloti Mastercard xalqaro moliya tashkiloti bilan birgalikda har yili musulmonlar sayohatining holatini aks ettiruvchi World Muslim Travel Index xalqaro reytingini ishlab chiqadi. Tashkilot hisobotlaridagi ma'lumotlardan dunyoning turizm sohasidagi mutaxassislari, ommaviy axborot vositalari va ta'lim muassasalari asosiy statistik va tahliliy manba sifatida ilmiy maqolalar, tadqiqot va maqolalardan keng foydalanmoqda.